Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Menga qara. Chotga bitta Cobalt topasan Toshkentdan. Lada Vestani o'rniga akamizga, polvon akamizga. Tushundingmi? Opa haydagan bo'lsin, rangi oq bo'lsin, benzinda bo'lsin, metan qo'yilgan bo'lsin. Qo'yilgan bo'lsin. Metan qo'yilgan toyari bo'lsin, taksi qandamagan, Rossiya qandagan unday mashina kerak emas. Tozasidan, viloyatga chiqmagan zo'ridan bo'lsin. Uni topshirish marosimida ko'ramiz o'zimiz. Yaxshimi? Qara, братишка. Ey, musofirlikda mana bunday o'tirganmisan hech umringda, братишка? Ya, moshin tarqatadi akam. Maniki. Ha, pahlavon mana. Maniki. Maniki. Mana, братишка. Assalomu alaykum. Pahlavon. Mana akamiz. Polvon akamiz. Cobaltni tayoq tagidan uyga olib borib berasan. Endi bu partiya emas, keyingi partiya. Tayoq tagida emas, tulpor va qo'ynidan olib boraman. Xo'sh.